Nargis, turdinglar mı? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi. Qalaysan? Mana bolalar bilan ketyapmiz. Mana Xurshid. Qalaysan? Qo'ysin-chi. Mana Hamdam. Hamdam, yaxshimisan? Salom Nargis. Mana Baxtiyor. Salom Baxtiyor. Nargis, salom. Yaxshimisan? Bolalar yaxshimi? Uxlab yotibdi. Baxtli bo'lsin, rahmat. Menga qara. Seni hech kim tanimadi-yu? Ha, men ham hech kimni tanimadim. Qaynotang ham ko'rinmadi. Qaynotam ham ko'rinmadilar. Hamdam, nima? Biz qayerga borishimiz kerak edi? Besharqqa? Qayerga bo'lardi? Besharqdami? Qarisan. Besh ariq, olti ariq, uch ariq. Sen uxlab qoluding. Men boshqa oshiy olmayman. Bugun operatsiyam bor. Bo'ldi-ya, tushundim. Ye? Bolla? Besh ariq o'rniga olti ariq qilib qo'ymasak-ku? Mısan? Alo. Nima? Hozir boraman. Ay, yana legoni tashladinglarmi? Yig'ishtirib qo'ysanglar bo'lmaydimi? Lego bu yerda yo'q. Toqqizinchisi emas. O'ninchisi bu. Dada, bo'ldi endi charchadik. Voy dod, o'laman. Voy. Voy. Voy dod. Bolalarim o'lib qoldi. Endi nima qilaman? Voy, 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 voy. Sizlarga nima bo'ldi? Javohir. Esportiga qurib ketsin seni.
Dadayını yem uygut. Canın gittiydi piyaniğiniz. Dede Turin. Durmayman. Dede Turin. Durmayman. Rahmat. Rostam mı? Onası? Vay tanrımız cami. Ne meyken? Şuna kadar. Taksikus. Oye. Ha? Musiqaga ozgina ishlov bersam-da 27 bilan 33-chi taklar oralig'ini diminuendoda. Avjini esa accelerandoda chalsam bo'ladimi? Nima? Hey, hey, hey. Bu yoqqa ke, o'yinni chalg'itma. O'yin nimani tushunadi? Bu jon. Mana men tushunaman. Fa diezni o'rniga sol chalmoqchiman. Ha? Ma'qul. Aha. Menga qara. Ha? Erga qachon tegasan? Ya har kuni ertalabda shu savol bilan boshimni qotirib tashlaysizlar. Mazligini hech bir aytganman, men yerga tegmayman deb. Tegmayman, tegmayman, tegmayman.
Kaşli molako. Kaymak. Oye. Tvarok. Ne maye? Bakırmayın. Bakırmasam tamahım ağrıydı. Hazır 21. asır. Reklama, PR, prezentasiya kerak. İşte. Aziz vatandaşlar. Umri Kaymak firması. Sizlerle dasturxoningizga yog'li qaymoq, tongda sog'ilgan sut, pishloq va parketning xushbo'y asallarini taqdim etadi. Oha, tekinga o'rgandi. Tasha varmi nena? Kesli malakko. Qaymoqmi, sutmi? A, sut. Hey qizim. Assalomu alaykum. Parketdiki. Ana. Yok. Ne belki? Alergiyem var. Alergiye diyen ne diyen? Cünlü müsüz? Sen beni erkete süpüre kalktı oğlum ne cünlüysen? Benim oğlum kağıtta rastlığım bana şu hammasını şu yasa gel. Benim olsam görüm ki resmini çizip koyasana ha? Ha? Oyu. Ha? Ona kendimayın. Koyunu boş da. Koyunu boş. Vay taycağım boldu, boldu, boldu. Yığlama, boldu, boldu. Hayla ne yozum senden. Cinni. Hali yana bitta operatsiyamiz bor. Tug'ilgan kuningiz bugun. Bilaman. Hali sovg'a olishga ham ulgurmadim. O'zing sovg'a sanu. Kesatyapsizmi? Yo'g'e. Tushunarli. Markazga payshanba kuni borishimiz kerak. Bormayman u yoqqa boshqa. Nega? 9 marta eko qildirdik. Yana qancha qilish mumkin? Unda yana ilojisi bor. Menga birovni farzandi kerak emas.
Gap tamam. Yaxşı oturun ya. Mayli bolam. Yaxşı barib ket. Yo'ling bexatar bo'lsin. Ehtiyot bo'lgin. Aytgancha, qizimiz imtihon topshir bo'lgandan keyin kelamiz. Bir ikki kunga dam olib kelamizmi? Yaxshi. Oyimgilarni ham olib ketamiz, ha? Kir uyga. What do we do now? Nima qilamiz endi, janob Lawrence? So, Richard? Seni fikring, Richard. Situation is very bad. Vaziyat juda og'ir. He's here. That is a lot of money. Bu juda katta pul. It could be a scandal. Katta janjal bo'ladi. How did you find out the account number? Maxsus hisob raqamni qayerdan bilding? I don't know. Men hech qanaqa raqamni bilmayman. You were in Las Vegas the day before yesterday. Ikki oldin Las Vegasda bo'lgansan. Nimaga bording? I didn't go to Las Vegas. Las Vegasga bormaganman. We found your Sen yollagan hakkeringni topdik. Hech qanday hakkerni yollaganim yo'q. Peter? Nothing personal. Xafa bo'lish yo'q. Bu shunchaki biznes. They gave more. Kechirasan, ular ko'proq berishdi. Now you owe 3 times. Uch barobar ko'proq olib kelasan. Give me a month. Menga 1 oy bering. 10 days. 10 kun. If I don't make it. Ulgurmasam-chi? Our bank doesn't want bad publicity. Bizni bankka janjali keragi yo'q. Money loves silence. Pul sukunatni yaxshi ko'radi. You just disappear. Sen shunchaki g'oyib bo'lasan. Watch your back. O'zingni asra. What? Nima? Watch your back. O'zingni asra dedim. Voy rejissyor qani? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, ha, ha. Quvant aka, qatti yuribsiz, baxtli yoki siz ularmidingiz? Syomkani bosha olmay o'tiribmiz. Ne varchi? Kampir. Varchi? Kampir? Men sizdan 10 yosh kichkinaman. Har bir kampir shoxsi. Xo'sh, Fatima. Meni 500 dollarga olgan Galyutskiy shlyapam. Azigul, balakayim. İpodromdan olgan 25 bin so'mlik shlyapasini bergin. Syomka qilolmas ekan. Afzal aka? Oh. Nechta soldat aytgansiz? 8ta. Yo. Xabiz 100ta aytganmiz-u? Ha, soldatlar ssenariyda yo'q-ku. Buni yetish oson. O'zi topish kerak, pul kerak. Smetada ham yo'q, benzin yo'q, avtobus yo'q. Televizor kelsa kim javob beradi? Bunaqada kino olib bo'ladi. Thanks.
Salom. Sir. O'tiraver. Hi Dad. Salom dada. Hi Jane. Salom qizim, yaxshimisan? I'm fine, thanks. Rahmat, yaxshi. Hello Mr. Lawrence. Salom janob Lawrence. Keep an eye on this guy. Mana bunga qara. So? Xo'sh. 24/7. Uni kecha-yu kunduz kuzatish kerak. Let's get rid of them now. Balki uni... Are you nuts? Yo'q, yo'q. Let's get the money back first. Oldin pulni qaytarsin. Okay, bye Dad. Tushunarli. Xayr, dada. Qizing xavfsizlik xizmatida bo'lgani yaxshi. Men ham shu fikrdaman. Nimagaki sen muttaham? Ablah lutvossan. Marras. Afa bo'lma, bolam. Assalomu alaykum. Kimsiz? Men Sarkarda Nohat polvonning ruhiman. Kim? Kim bu? Ishi bo'lmasin. Bu meni improvizatsiya. Ssenariyda yo'q-ku bu. Nima qildi? Bu meni poçerkim. Bari o'sha poçerkim bilan improvizatsiyangga ham, poçerkingga ham, o'zingga ham. Film tugadi. Qo'ng'i aka, men nima qilay endi? Boshqasini olamiz. Voy tot! Chiroqchilar qayerda? Yaxshimisiz. Salom. Kostyumerlar qayerda, ey? Hamdam aka. Karim aka xafa bo'ldi, ketib qolyapti. Karim aka? Ana u ahmoq. Shunda ssenariyni dabdalasin chiqardi. Ha, kinochi? Qanaqa kino? O'ynamayman bunaqa kinoda. Karim aka. Kino. O'ynamayman. Rejissoring o'ldirdi-yu ssenariyni. Nimaga kelding? Lashkarboshi bu yerda nima qilyapti? Bu men yozgan ssenariyda yo'q. Shunday bo'lish kerak uka. Arslon qoplonuvchiga bu yoqadi. Kim u? Hoy, ssenariyni yozdingmi? Qalam haqingni oldingmi? Bu yog'i bilan ishing bo'lmasin, barch. Hali javob berasiz. Hoy bola. O'qiysanmi? Ha. Qayerda? Resurskida. Kurs ishing bormi? Bor. Ertaga oldimga kirib ket. Filmingni olgin, ko'ramiz. Xo'p. Rahmat. Salving 600 ming turadi. Man 200 ming beraman. Man esa 800 mingga sotaman. Esingizni yeb qo'yibsiz. Man yo'q. Mayli, roziman. Bu mashinaga 20 ming beraman. 20? Shunga ya? Ha, men uni o'tgan hafta 50 mingga sotib olganman. Ko'ryapman. Man uni 65 mingga sotaman. Pul senga kerak, menga emas, jura. Ber Amerika. Ber hamma bir-biriga. Yordam berish kerak. Roziman. Biror nima kerak bo'lsa kelaver. Yordam beraman. Ertaga ofisga hamma dokumentlarni hal qilamiz. Davay, jurajim. Rahmat. Yordam uchun.
Salom. What do you want? Nima kerak senga? I need money. Menga pul kerak. Why are you coming to me? Nimaga aynan meni oldimga kelding? I helped you when you were. Bir paytlar senga yordam berganman. Just get out of here. Senga beradigan pulim yo'q. Leave me alone. Ket bu yerdan. Kelyapti, kelyapti. İlhom kelyapti. Zvuk tayyor. Dim. Tayyor. Motor! Yes, motor, eh? Sino, kino qayoqda olishyapti? Kuna. Rahmat. Mana qahramonlik. Mana jasorat. Vah! Vah, vah, vah. Men Nuhat Polvonman. Bular mening jangchilarim. Yengilmas jangchilarim. Yaxshimiz. Xandam ko'rmadingizmi? Qo'naki tushunmadim. Stop! Stop! Ah, nima qilib qo'ydilar ey? Shunday zo'r kadr rasvo qilding. Kasyon! Iltimos akajon. Kasyon deming. Do'stim uchun haqoratli so'zdi. Kasyon! Kasyonsan! Aytdim-u sizga. Militsiya! To'xtalaring! To'xta! Militsiya! To'xta duvama! Mashinaga o'tirmaymiz. Nomerdan topib oladi. Bu yoqqa. Shoshma. Menga ko'p chopish mumkin emas. Qolib ketdimi? Obbo! To'xta! Kim bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz restanmiz. Ha, ha. Cho'chigingiz qayerda? Ana. Biz tez tekshiramiz. Assalomu alaykum. Valiyküm assalam. Bu yerden iki de yigit otmadı mı? Yok, elektriden karzım yok. İki de yigit haklı soru var mı? Gazdan hem karzım yok. Cevahir, kayırdasıyla? Lokasyon taşa vardım. Tekşirdik. Karziz yok hala. Rahmat. Hammasi joyida. Rahmat. To'xta. Restanmisan? Ha. Restan. Yo'r orqamdan. Lampochka. Tuzat. Almashtir. Hop, lampochkangiz bormi? Eşin yap. Uşap dur. Fakat ağzın gülsem agen. Ağzım gülsem de mi buladı? Keyin çıkazam isen. Ola al deme. Ha? Butun dunyoda shu holat bilan 254 ta odam doktorga boradi. O'zbekistondachi? 12 ta. Bu 13-chisi.
Bunda asal. Allergiyiz borum. Unda hech narsa kerak emas. To'xtang. Bu sizga. Voy. Nima bu? Sigirimiz tug'di. Voy. Oyim berib yubordilar. Rahmat. Endi nima qilamiz? Ozoda pa. Shunaqa sizlarda.
Ha? Yoqib qoldimmi? Toshkentga xush kelibsiz. Rahmat. Domla, men Germaniyaga bora olmayman. Sabab? Onam kasal. İkkita singlim bor, ularga qarashim kerak. Uzr. Kirsam maylimi? Kiraver. Assalomu alaykum, Xurshid aka. Alaykum. Haligi bu Shomurodning o'rniga Germaniyaga men boray degandim. 87 ta darsdan 30 tasiga qatnashgan bo'lsa. 206 ta operatsiyadan 20 tasiga qatnashgansan. Qaysi karomatlaring uchun seni Germaniyaga jo'natishim kerak? Xurshid aka, iltimos. Mamnun olib qo'ying. Sizga prezent. Pulini ol. Chiqib ket betdan iflos. Ko'ramiz. Baribir boraman Germaniyaga. Mayli dostum. Men inningga kelaman. Yaxshi qolinglar. Dadajon, eshityapsizmi? Doktor keldilar. Kimsan? Dodi, men siz doktoringiz bo'laman. Nima shikoyat? Oshqozoningiz og'riyaptimi? Dilim og'riyapti, dilim. Dada. Xolida. Urmang, dada. Xolida, ehtiyot bo'ling. Dada. Xolida. Qayoqqa ketyapsan? To'xta. Dada. Axir bugun meni imtihonim bor-ku. Kiyimlarimni dazmollaganmisan? Dadajon. Maktabga borishim kerak-ku. Dada. Dada. Oyimni berib qo'yganimizga 4 yil bo'ldi-ku dada. Bo'ldi. Havasi joyda. Miyoningizdaman. Qizingizman. Bo'ldi, yoningizdaman. Bo'ldi. Yuring. Kechagilar hammasi esimda. Bugün hiç narsanı yesle olmayadım ben. Keçediler beni. Nahot ki bunu davası yoga. Alzheimer.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ustingiz bormi? Bor. Bor. Voy. Nevaram chiqolmadi. Mashq qilyapti. Pianino chaladi. U qizingiz emasmi? Navaram. Shahar xotinlar qarmetdi. Siz ham yosh ko'rinasiz. O'tiring. Choy ichasizmi? Asal bilan. Yo'q. Asalsiz. Allergiyam bor. Ye. Sizda ham allergiya bormi? Shunaqa. Biz parketda asalarlari unaqa bunaqa xashaki gullarga qo'nmaydi. Ular toza zotdor gullarga qo'nadi. Tushundingizmi? Uyingizda daraxtlar bormi? Bor. Yaxshi, nechta? Bitta olma. Yaqinda arlar kelib qo'nadi o'shanga. Voy. U hali yosh, gullamagan. Ha, gullamagan bo'lsa gullaydi. Rahmat bolam. Sütümü verin. Hani alma gülleşige 2-3 yıl var o. Tövbe. Oye. Ha. Ne hakkında yaplaştığıyla? Ana ve ayol bile. İşin bulmasın. Kaymak, tvarok, kisli malakko. Harkette asale, kep kalın. Oyijon, nima ko'ryapsiz? Bilmayman. Yarim soatdan beri yo'lda yuribdi. Qayoqqa ketyapti, bilmaysanmi? Bozorga turdi. Hayit voloqa boradigan joyinga. Alo. Qaysi Akrom? Sobiq eringni tanimayapsanmi? Men Toshkentdaman. Qizimni ko'rgani keldim. U seni qizi emas. Meni qizim. U seni qizi emas. Menga boshqa telefon qilma. Lola. Nega qaytding? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma joydan. Men hozir, hozir. Tayyormi? Tayyor. Shef, vip-zal tayyor. Vip-zal kerak emas. Meni kabinetimga joylashtir. Oshxonaga o'tib keling men hozir. Okay. Menga qara. Ha. Vip-zal nima? Вы не знаете, что vip-zal nimaligini rostdan bilmaysizmi? Это же вау.
ozgina tuz qo'shish kerak edi. Ha, qo'shib qo'yamiz. Ozgina. Tushundingizmi? Rahmat. Sağ ol. Nima uchuradi? Yaqin bir. Mayli, mayli. Nima uchuradi? Qarasmaymiz. Xurshid, Baxtiyorning qizi xuddi o'zi-ya. Qara. Nima? Jinnimsan? Nega? Kinochilar hammasi shunaqa tubboy bo'ladimi? Kallang joydami? He, o'lgirdim sendan. Menga qara, esing joydami? Kallang ishlaydimi? Eshitib qolsa nima bo'ladi? Nimalar deyapsan o'zi? Debil, kretin, idiot. Ha nima? Lolaga bolasi bilan uylangan-ku. Esimdan chiqibdi. Bolla. Buyoq keldi, muhim gap bor. Mundo tizilib turlaringchi. Eshitinglar, xo'sh. Bular Fransiyadan kelgan mening sheriklarim. Uni eng yaqin qarindoshingizdan kutgandek kutib olish kerak. Hop, shef, shef, kelishyapti. Vahima qilmang, Krom aka. Vahima qilmayman. Kelishdi. Здравствуйте. Салом. Bu janob Xurshid, shifokor. Bu janob Hamdam, ssenarist. Misiya Javohir, sportchi. Assalomu alaykum, opajon. Ko'rishmaganimizga ancha yil bo'pti-a. O'zingni bos. O'zing aytdingki, qo'yiqroq ko'rishgin deb. O'zbekni Jaydar yigiti ekan. Janoblar, Fransiyaning so'nggi qiroli Ludovik 14 xush ko'rib tanovul qilgan fransuz taomini sizlarga havola etmoqchiman. Janob Boisse. Monsieur Boisse, vous êtes prêt? Marhamat. Kokto xonim, sovg'amiz tayyor. Je pense qu'ils apprécieront. O'ylaymanki, sizlarga shohona taomimiz yoqadi. Ya qo'yinglar. Moy druzya. Meni do'stlarim taomingizni birinchi bo'lib tatib ko'rishadi, madam. Tashakkur. Uzr, meni shahar hokimi tushlikka taklif qilgan. Xayr. Bu esa sizga, janob Javohir. Yo'q, qo'rqmasin. Kurishgancha. Marhamat. Bu nima? Trüfel. Kilosi 3000 yevro turadi. Qancha? 3000 yevro. Bemalol olaveringlar. Sizlardan bu narsa qolsa yeyman. Ajoyib umrimda yemaganman. Yo'q. Ma? Sur. Ajoyib. Yo'q. Hozir. Uuuuh!
Borakanı Xurshid. Vatan. Hamdam. Homushsan. Bolla. Problema. Ha Hamdam, tinchlikmi? Rejissor g'irt to'nka. Hech narsani tushunmaydi. Bolla. Bitta fikr bor. O'sha rejissorni. Bolla, men sudlanganman. Senchi? Menza. Hey. Ha. Nimani pichirlayapsizlar? Yo'q, yo'q, gaplashtiramiz-da. Yurlaring, gaplashib olamiz. Uzilgan ekan. Uchta joydan. Doniyor. Nima dedi? Menga qara. Niye kesdin telefonni simini? Yo'q. O'zim ham internetsiz qolib ketdim-ku. Xo'shdaki 6-chi palatadan siz so'rashyapti. Tushunarli. Doktor, sizda gapim bor edi. Xo'sh, eshitaman. Meni erim avariyada o'tib qolgan. U yetim o'sganda. Onam ham o'tib ketgan. Nega menga bu gaplarni gapiryapsiz? Bilaman, farzandingiz yo'q. O'zim ham onkologman. Ximiya bilan nur menga foyda bermaydi. Vaqt o'tib bo'lgan. Meni bir oylik bolam bor. Xotiningiz bilan gaplashib ko'ring. Vasiylik hujjatini rasmiylashtirib beraman. Yo'l boraman. Endi keting. Oyi. Ha? Qarang, kepti. Shu yerda tur. Tur, qayiq qursin. Assalomu alaykum. Men Akromman. Qizimni ko'rgani keldim. O'g'ri tushdi. To'xta. To'xta.
Vasya? Vas. Ты что, не узнал? Танымадым мы? Java. Vasya. Это ты. Узимысан? А подожди, подожди. Шошма. Киймини кыртып койма. Кой сенчи огайны. Нималар деяпсан? Чыктым мы? Да. Ты здесь работаешь? Шу ерде ишляпсан мы? Да, работаю. Ха, шундай. Да ладно тебе. Как так? Нимаге? Что-то я не въезжаю. Чума япман? Javohirga kech qolamiz. Shoshmay tur. Vasya. Vasya, ya taraplyusi? Vasya, mashg'ulotga shoshib turgandim. Davay, moy nomer zapishin. Telefonimni yozib olgin. Там у меня и телефон. Менде телефон хам ёк. Короче, Вася. Хамайлы. Унда манзылымны эслап кол. Сергели йетти. 16-й уй. Хорошо? Ха, бопты. Давай, я тебя буду вечером ждать. Майлы, келиштик. Давай. Кешқурун кутаман сени. Вечером. Кешқурун йетти да. Вася, эсинде болсун. Там всё перед. Уйда бафуржи гаплашып аламыз. Ortaqjon. Bu rol sen uchun yozilgan. Chorshanba kuni kelasan, ha? Payshanbachi. Kampir, gaplarimni diqqat bilan eshit. Sen o'zbek filmini umuman esingdan chiqar. O'zingni hali ham xurliq qodib o'ylayapsanmi? Oxirgi marta qachon oyliga qarading? Nima? Yo'q, hech qachon, xayr. Assalomu alaykum opa. Ha, Hamdam. O'tiringchi. Haligi. Yo, men hammasini bilaman. Ha, men. Yo, haligi baxtiyor o'rtog'ichi mana unaqa inson ekan. Telefon qildi. Telefon ham qilishdimi? Nafaqat telefon qildi. Pulini ham berdi. Qanaqa? Xavotir bo'lmasdan. Haligi. Quvandiq operatsiyasini menga qo'yib bering. A? Bo'shdi, sizga ruxsat. Xo'p, xo'p. Ha! Ha! Assalomu alaykum, Mamrasul aka. Hozir, hozir. O, Vasya. Keldingmi, Vasya? Kiraver. Yaxshimisan? Salom. Mana, bu senga. Rahmat. Bu dadam, bu oyim. Yaxshimisizlar? Bu Vasya. Meni o'rtog'im. Qamoqxonada birga o'tirganmiz. Bu meni rafiqam, Nargiz. Salom. Bular meni o'g'illarim. Hasan, Husan, Itahir. Kelin tilalarni yashirib qo'ying. Вот устроился двор. Endi ko'cha supurib yuribman. Я тебе помогу. Senga yordam beraman. Aleyküm assalam. Selam. Selam. Kaçan bir erken. Teşekkür mü? Yakşı mısınız? Sağ ol. Hoşçakalın. Ya? Fatima? Ne ma? Ha? Teşekkür mü? Hamma tayyor mu? Ha? Boşayımız mı? Ya?
kino alamız mı? Balkım atmayı kılar mısın menan? Nege? Başıyız, kettileşik bit yaptı. Ha? Başıyız. Kesmiyorlar! Oyna bir iler! İşlemem Fatih Baba. Alo, tez yordam mı? Tez geliyle, tez! Şunerli, başladık. Fatima. Ha? Ulça. Uzi yaptı mı? Uzi yaptı, uzi yaptı. Hazrek ya. Uyuyatamaz. Гражданин, пройдемте. Юрий Мемлян. Нима дейсен? Хазыр. Сізге жауап дедім о? Кете ауреме? Ха. Malakali haydovchi, slesar, elektrik, hamma ish eplaydi. A kak sezim? Obtrasmi? A, nyet, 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 ya. Yo'q, 5 yil avval tashlaganman. Ya tozh zavzal. Men ham 20 yil oldin tashlaganman. London. Londonda. Chalilsa. O'sha yerda o'tirganmisiz? Og'aynimi? Zo'r bola. Zub dayu. Ну, друг мой. Достым нин достым, мені хам достым. О. Ярым сатта 2 сантиметрге өсіпті. 63. Не бар ма? Хамасы яхшы. Хамасы жойды. Мана анализ нәтижелері қуандық екені. 57 тромбоцит, 23 лейкоцит. Чықайлык. Ana bu yaxshi chiqmabdi-ku. Tripanatsiya qilamizmi? Nima qilamiz? Qilamiz. Menga ham aytinglar. Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. O'tiring. O'tiring siz. O'tiring. Xavotir olmang. Men buni ko'ring. Mana bu ko'rsatkich. Xurshid aka, MRT tayyor. Qarang. Тут всё пока нормально. Hammasi yaxshi. Aldagin, balaroq. Miyasida muammosi bor. Nima maski? Nima? Menga ham aytinglar axir. To'g'risini aytinglar axir. Hammasi joyida bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu daholar nega kasali? Ha? Продолжай. Davom etamiz. Leva. Chap qo'l. Leva. Chap qo'l. Leva. Chap qo'l. Leva. Chap qo'l. Chap qo'ling kech qolyapti. Qo'llarim akashak bo'lib ketdi. Asabiylashma. Barmoqlaringni ishlat. Esingda bo'lsin. Biz ayollar baxtimizni o'z qo'llarimiz bilan yaratamiz. Qolaversa, shu qo'llarimiz bilan uni barbod qilamiz. Qanaqasiga? Davom etamiz. Prokofiev daho. Maftunkor ijro. Tinchlikmi? Ishini yop. Nima bo'ldi? Tashvish bolam. Qanaqa tashvish? Anu otingni uchkir kepti Akrom. Qaysi Akrom? Rizvongulni otasi. Biologik otasi, oyjon. Nima? Vo,
Vaydat! Xotiningni urishma bolam. Xotiningda ayb yo'q. Urishma. Urishmoqchi emasmi, oyi? O'tiring. Telefoningni qayerdan olibdi? Vaydat! O'zi to'g'ri gapirdi. Iltimos, baqirmadi. O'tiring. O'tiring. Endi nima qilamiz? Balki sog'ingandir. Qiziq axir. Nimalar deyapsiz? Nima balo esingizni yeb qo'yganmisiz? Sog'inganmish. 20 yil davomida hatto xabar ham olmadi-ku. Qizimga unaqa ota kerak emas, u faqat sizni yaxshi ko'radi axir. Siz esa uni yaxshi ko'rasiz. Agar shunga yo'l qo'ysangiz, men hech qachon sizni kechirmayman. Hech qachon kechirmayman. Bo'ldi. Yig'ishtir yig'ini. Xo'sh. Endi ikkalangan meni eshit. Uni kelganini. Zinhor Rizvon Gul bilmasin. Tushundilaringmi? Unga hozir asabiylashish mumkin emas. Здравствуйте. Салам. Салам, Изольда Ворхов. Хозирчи ҳаммаси яхши. Уни қўлларини асранг. Сизнинг бахтингиз уни қўлларида. Ошхонага яқинлашмасин. И никаких стрессов. Асабилашмасин. Бу нима қилганингиз? Мен санъат учун ишлаяпман. Қўлингизни асра қизалоқ. До свидания. Хайр, Изольда Борховна. Хайр. Кетти. Ha? Nima yig'layapsizlar? Bitcoinni eshitib ta'sirlanib ketishdi. Dada, Prokofiev. Nima farqi bor? Qanaqasiz, Qo'ndoq aka? Yaxshi. Ha? Ish qilib tekshiruv kelib qolmasin-da. Nega? Qamashadi. Qo'ndoq aka, miyingizga suv yig'ilish to'xtabdi. Aha. Endi sizga baqirish mumkin emas. Aha. Siqilish mumkin emas. Aha. Eng muhimi o'ylash mumkin emas. Aha. Siz tushuning. Miyingizda shunaqa bomba borki, istagan paytda paq etadi. Kinoni eplaysanmi? Yo'q. Eplayman. Alo, Javohir. Ha, Baxtiyor, yaxshimisan? Meni diqqat bilan eshit. Eshitaman. Bollandi restoranga yig. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Ko'rishganda hammasini gaplashib olamiz.
Quvandiq aka, ming bor uzr. Hindistonlik mehmonimiz samolyotga chiqayotganlarida trapdan yiqilib oyoqlari singan, samolyot uchib ketgan. 2 kun siz bilan shu xonada yotadilar. Haligi. Jon yo'q. Mister. Mister Chopra. 2 kun shu xonada yotasiz. Tushundingizmi? Voshinda. Ey. मैं आपको दिखाता हूं अभी कितना खूबसूरत म्यूजिक है ये या प्रेम जनाब मैं प्रेम चोपराman किम киносы продюсеры нашего актёрымызды илон чакып алды уни орнига роль ойнап бермайсызмы за день куниге 1000 доллар берамиз розимисиз розиман Umid bo'lmaylik. Bolali uy bozor. Bolasiz uy mozor. Xurshid aka. Yoshingiz 40 dan oshadi ha demay. Bola tug'ib beradiganiga uylaning. Ye topgan gapingni qara-yu. Mana Baxtiyorning qizi, Rizvongul. O'g'ay, lekin uni jonidan ortiq ko'radi. Men sensiz nima qilaman? Menga boshqa ayolning keragi yo'q. Ovqating uyga deyapti. Choy poydamlab ber menga. Assalomu alaykum. Ha. O'tir. O'qi. Rejissyoring Hindistonda yuribdi ekan. Hindistonda nima bor unga? Artistlik qilayotganmish. Nima qilamiz? Ko'z ostiga olib qo'ygan bironta bir rejissyoring bormi, a? Endi bu masalada hozir bor. Olimpiadaga bormaysan. Sudlangansan. Vizang o'tmadi. Kim boradi? Men. Ana. Aha. Şumi. Ha? Aha. Hey. Hey. Ssenariyni o'qiganmisan? Ha. Eplaysanmi? Xo'sh, bilasizmi? O'zim bir katta umumiy fikrim bor edi va Tarkovskiy eplayman. Bizni qutqarishing kerak ekan. Biz senga ishonamiz. Bor, kam, tayyorgarlik qil. Budapesht shahrida bo'lib o'tayotgan 1-chi yoshlar olimpiadasini to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatmoqda. Shuni mamnuniyat bilan ta'kidlamoqchimanki, bizning bir emas, 3 aka-uka Abdullayevlar finalga chiqishdi. Takeshi Kawasaki, Japan.
Bill McEnroe, USA. Salman Ahmedi, Saudi Arabia. Ivan Tikhonov, Russia. Kassan. Why? Today. Tokyo, Abdullah, and Uzbekistan. Endi jam. Diqqat, diqqat. Yugurishga start berildi. Salman Amidi oldinga chiqib oldi. Ketidan Juan Tabardi, tem, chopsaychi. Ha, bo'ldi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yugur, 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 yaxshi, yugur. Oxirgi 100 metrda bizning yosh sportchilarimiz oldinga chiqib olishdi. Barakalla, azamatlar. Ye, Tohir Abdullayev yiqilib tushdi. Ko'tarma, o'zing yugur. Oy! Hasan va Husan orqaga qaytishyapti. Kasiga yordamga kelishdi. Ana xolos. Yo, qiziq bo'ldi. Bill McEnroe finishga yetar yetmay to'xtab qoldi. Ortadagi bunday holatni birinchi ko'rishim. Nimalar bo'lyapti o'zi? Janoblik namunasini butun dunyoga namoyish etishdi. Oxiri. Shu. Baqay. Yurmunda. Dada, uyaltiryapsiz meni. Qo'limni qo'yib yuboring, yosh bola emasman-ku. Shaharda manyak paydo bo'pti. Oldimga tush. To'xta, to'xta. Buyoqki. Bu meni qizim. Ha? Notanishlarni ichkari qo'ymagan. Dada? Bo'pti qizim, kiraver. Jo'xir, keldinglarmi? Ko'rinishi qanaqa? Shu bo'ydor. Mhm. Uni oxirgi marta 20 yil oldin ko'rganman. Guli bilan kelar balkim. Kostyumda. Urib yurmanglar. Qo'rqtinglar xolos. По приметам похож. O'xshayapti. Пошли. Ketdik. Akrom. Akrom musan? Net.
Yok. Ha, kutu. Onda kimsan? Bahodir. Açıttı kam. Bu güller kimge? Hatırımge. İzvini brat. Uzur ağayını. Aşıbıçkı. Adaşımız. Bir iltimosim bor. Bola bo'yicha emas, xavotir olmang. Mana bu pul yetish kerak. O'zingiz meni dafn qilsiz. Bilaman, vaqtim juda emas qolgan. İltimos qilishga boshqa odamim yo'q. Canım bolam. Uygun değil mi? Uzun örgüle. Bitti kotarsam aile mi? Olaman bolaysa. Rostana, rahmat. Rahmat sizge. Bilasiz mi, hujjatlarni tayyorlab qo'yganman. Bolam, soppa-soq, spravkalari ham bor. Enaga bilan ham kelishib qo'yganman. Har kuni uyingizga borib emizib ketaveradi. Meni hech kimim qolmadi. Bu meni yolg'iz farzandim. Bolam yaxshi insonlarning qo'lida qolsa, xotirjam ketardim. Maylimi, xayrlashib olsam. Ha, kim bu? Niye telefon qilyapsan? Xohlasang hozir, qayoqqa boray? Bo'ldi, kutib tur. Yarim soatda boraman.
Ro'zongil, yaxshimisan? Assalomu alaykum, Jo'xor aka. Yaxshimisiz? Yur, o'zim olib qo'yaman. Nega, dadamchi? Dadang ish chiqib qoldi. Mendan iltimos qildi. A, men metroda ketavardim. Ha, yo, metroda nima qilasan? Men turganda. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xavotirma, bu mening do'stlarim. Dadajon. Bobur parki mi? Jo'xir aka, tezroq Bobur parkiga haydang-da. Uyga dedik-ku. Jo'xir aka, Bobur parkiga haydang. Xo'p. Niye geldin? Vay, dadamın maşinası yok. Ha. Özün bilesen. Onu üç günden ki imtihanı. Tanlo, o asa birleşmesliği kere. İmtihondan keyin o'zim sizlarni uchrashtiraman. Men hech kim bilan uchrashmoqchi emasman. Tushunmadim. Unda nima xohlaysan? Menga pul kerak. Senda esa bu pul bor. Qizimmish. Dünyada nechta balam borligini o'zim ham bilmayman. Lekin u mening biologik qizim. Ekspertiza esa buni bir pasda aniqlab beradi. Demak, u Amerika fuqarosi. Amerika esa yuristlar mamlakati. Keyin advokatlar sudlar. Ha? Bu shunchaki informatsiya. Niyating nima? Tushunmayapman. Mana bu Amerikadagi hisob raqami. Shu yerga pul o'tkazasan. Shunda oramiz ochiq bo'ladi. Meni boshqa ko'rmaysizlar. Demak, qizing bahona pul ishlamoqchimisan? Ha. Sen menga yo'q deya olmaysan. Ertaga 12 da pul o'tkazasan. Tamam. Shunaqa degan. Keyin qizimni tinch qo'ysam? Albatta. Ishlarim yaxshi ketsa. Dada! Эй! Эй! Джаба, тебе нельзя туда! Тохта, Джаба! Уны деп яна камаласа! Булдырама! Эй! Меги кара! Джили баса! Немеги ураса! Дада Джон! Ha,
Yugurme dedecan, yugurme sizge mumkunmaz. Yugurme yıkılıp bir şey sen. Dedecan, yugurme. Hazır, hazır var ama. Çapma, çapma. Korkma. Vay dede! Dede! Yakşam geldi. Adam öldürüp verdim bu mısın? Yakşı mısınız? Avvala korkma kızım. Korkma dede. Kızım. Mabada bu nasıl bakmasam? Kim idi dede o? Bilgin ki. O seni biyologik otayın. Vay! Şunge şunça mı? O bar mı, yok mu? Menge farkı yok. Sen biler mi ne? Hadi, bunu bilgenimge 10 yıl bak kaldı. Kim ayıttı? Buğum ayıttı kendili. Dede John! Cağırı gel, tez rok gelin! Ahtiyar! Ahtiyar! Dede John! Ne oldu orada? Dur, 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 dur! Нет, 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 его нельзя потерять! Тез ордам чакрыйн, тез ордам чакрыйн, тез ордам чакрыйн! Пусть он говорит, пожалуйста, не надо его потерять! Сыз кем болас? Kızımın. Hop hop bakır mı? Bakır mıyım mı? Reanimatsiyada bu yerda boshqa bemorlar bor. Ularni bir yerda doktor qani. Xurshid. Xolajon, xolajon, shotdamanman. Xavotirmi? Hammasi yaxshi. Xolajon, men shotdaman. Xavotirmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Tinchlaning. O'zingiz qo'lingizga kelasiz. Analizlar qanday qaramani ko'raylik. Tez operatsiyaga tayyorgarlik ko'ramiz. Hammani chaqiringlar. Xavotirmi xola, o'zim operatsiya qilaman. Ay, o'zingiz. Hayda! Oy! Hala. Bahtiyar. Hala. Yıkacak mı? Oldu. Yılamayın. Ne oldu? Hala şu anda operasyon keti yaptı. Kup koyun kutken. Törtüncü atritsiyatını konumuzdu gelip kaptı. Kimdedir var mı? Cevahır. Mende ikinci. Hamda? Mende üçüncü. Bilmayman. Meni qonim 4-atritsatsilni. Yuring men bilan. Tez-tez buraqan. Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshiman. Oyi, oling, ichib oling. Turmaganda bo'ldi-da. Menga mumkin. Nima bo'ldi? Hozir o'zlari chiqadilar. Hammasi joyda. Hammasi yaxshi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Salom jey, pul topdimi? Yo'q dedi. Okay, let's do it. Topa olmadi. Okay, let's do it.
Biz onu qo'lga olamiz. You know dad. Bilasizmi dada? I liked it here. Toshkent's Toshkent menga yoqdi. We have a warrant for your arrest from the district attorney. You are under arrest. Don't try anything. Ahmoqlik qilib yurmang. Or my guys will make. Aks holda yigitlarim tayyor turishibdi. Nomer 17. Rizvon Gulshodiyeva. O'zbekiston. Nega boshlaganlar? Sen ham borishing kerak edi. Jim turing. For you. Meni dadam ismlari Baxtiyor. Ula hozir kasalxonadalar. Oyjonim ularning yonlaridalar. Dadajon,
Hiç kaçan kesel bu mi? Ben bu sorularımı... ...usturup boşluk yapar olmayayım. Sevaman ku, Cenab-ı Hak. Kanı beni Kalkutta diye salgan, altın topançam. Ne matetin, Sevaman? Ha ha, sevgilim için ölüşke tayyar mı? Atın. Yok, onu atmayın dedecan. Onu öldürgünce beni öldüreyim. Atın, yüreğimge atın. Ben tayyar mı? Yok yok, Radha. Ona göre, ben bu yerlerden ketemem Radha. Hindistan'a hoş haber. O'zbek kinochilari nihoyat Bollivudni zabt etishdi. Ketma, Gopal. Hoy, yigit. Quvandiq Sarimsoqov yangi Srinagarlik ota filmida bosh rolni ijro etdi. Alvida. Ortinga qayt. Tandı mıydı? Buktu buktu bora kal. Biz de ya. Ay papu bir kaki. Kiki kiki. Ne mi yap? Bir kaki sinçi. Ha? Vay. Dinçliyim ha? Dinçli dinçli. Bir kaki dur. Tabii, tabii. Şşş, sikken. Uzun sorgu okulattı mı? Şşş,